O'zbek xalqining sevimli shoirasi, taniqli jamoat arbobi Zulfiya xonim Isroilova 1915-yilning 1-martida Toshkentning O'qchi mahallasida Degres oilasida tavallud topgan. Zulfiya 1928-yilda ayollar pedagogika bilim yurtiga o'qishga kirgan. U xotin-qizlar bilim yurtida o'qib yurgan vaqtlardayoq adabiy to'garaklarga qatnashib, she'rlar yozishni mashq qiladi. Yozishni boshlaganimda ancha bo'ldi. Va 1933-yilda birinchi she'riy to'plamim chiqdi. Yosh ekanman, o'ylamasdan bu to'plamga hayot varaqlari deb nom berdim. 18 yaşar kızda qanday hayot varaqlari bo'lishi mumkin? Zulfiya xonim 1935-yilda shoir Hamid Olimjon bilan turmush quradi. 1938-1948-yillarda nashriyotlarda muharrir, bo'lim boshlig'i, 1950-1953-yillarda O'zbekiston xotin-qizlari jurnalida bo'lim boshlig'i bo'lib ishlagan. Urush vaqtlarida uni Farhod der edilar, Hijron kunlarida kabi to'plamlarning nashr etilishi Zulfiyaning peshqadam shoirlar qatoriga dadil kirib kelayotganligidan dalolat berdi. Zulfiya 1968-yilda Javoharlal Nehru nomidagi xalqaro mukofoti bilan taqdirlanadi. Tinchlik va do'stlikni tarannum etuvchi asarlari hamda Taraqqiyparvar Osiyo va Afrika yozuvchilari harakatidagi faol ishtiroki uchun xalqaro Nilufar mukofotiga sazovor bo'ladi. Uning asarlari 20dan ortiq tillarga tarjima qilingan. Bugungi kunda Zulfiyaning xotirasini abadiylashtirish maqsadida Zulfiya nomidagi davlat mukofoti ta'sis qilingan. Zulfiya nomidagi davlat mukofoti maktab, litsey, kollej va oliy o'quv yurtlarida a'lo xulqli, zukkoligi, donoligi, tashabbuskorligi, o'qishdagi muvaffaqiyatlari bilan alohida iste'dodini namoyon qilib, ta'lim olayotgan, istiqlol g'oyalarini amalga oshirish yo'lida astoydil mehnat qilayotgan iqtidorli qizlarga adabiyot, madaniyat, san'at, fan, ta'lim sohalaridagi alohida yutuqlari uchun topshiriladi.